Assalomualaikum warahmatullahi tomoshabinlar, kanalimiz a'zolari. Mana yana o'tkazib joy kelganmiz. Hozir 2 dona natija bo'ldi. Mana aka, yomon emas. Bittasi 25 sm, bittasi kichikroq. Urib turibdi. Yomon emas, yaxshi. Hozir 5 minutda 2 dona shular. Hozir bu safar ham chiroyli yaxshi video chiqarishga harakat qilamiz. Kanalda yangi mehmonlar obuna bo'lib qo'yinglar. Oldingi videolarimiz yaxshi prosmotr topgan. Hozir yaxshi chiroyli video qilib chiqaramiz. Kuzatib beringlar. O'tgan safar to'g'risiga har xil fikrlar bo'ldi. Mayli balani qo'yib shevangiz toshgancha shevim deyishdi. Shevim toshgancha emas. Xudo xohlasa har safar qo'yib chiqib ketaman. Bu safardan keyin albatta qo'yayotganimni videoga olishga harakat qilib qo'yaman. Videoga olib albatta chiqaraman. Har safar ham qo'yib chiqib ketaman. Katta bir qarashdan kattalarni chiqishi mumkin, 25 sm kattasini, lekin undan kichiklarni albatta qo'yib chiqib ketaman har doim. Prosta natijalarni ko'rsatish uchun qo'lama xolos manual bog'lash, bundaqa bog'lash deyish uchun faqat buni ko'chirib qo'yiladi xolos akalar. Balon qo'yib ketamiz. Suvantada unaqa katta balo yo'q. Yarim kilo, 1 kilolarda yozarish unaqalar yo'q deydi. Eng kattasi shu 25-30 sm, 30 sm hozir o'tishi mumkin. Yana yengil quvvat yaxshi. Nima so'z tushganimga 5 minut bo'lmay ilon natija bo'ldi. Yomon emas. Videoga olishdan oldin to'g'risi gap, ancha joy aylanib keldik. Hozir taxminan 1 kilometr ko'proq joyi tushib qaytib chiqdim. To'g'risi gap past tomonda suv juda ham laqa. Nimadir ish bo'layotganmi yo'q, bir aron to'shyaptimi? Suv juda laqada. Ko'payib ozayib birdan o'ynayapti. Joy videoga oldim, lekin joylamadim. Hozir mana shu videoni joylashga harakat qilaman. Bu darajada qiynaldim bugun. To'g'risi ancha joyda keldim, lekin natija bo'lmadi. Ovchilar bor, ovchilar ushlashyapti, mayda baliqchilarda kattaroq yo'q. Yani 2 motorda şeydi. Şeviye gelsak, şevamı gapirishdi. Yozib qo'yibdi, kommentariyaga bitta aka Toshkentcha shevada gapirmay, unaqa. Toshkentcha sheva emas, bu akalar o'zimni mash pishqorgan sheva, o'zimni qishlog'imni shevasi. Hech qanaqa Toshkentcha sheva emas akalar. Hozir menimcha baliq. Mana uchinchisi ham keldi. Yomon emas. Hozir aynorman tashkil tashladim, bitta ochib oldim, yana bitta sherigim keldi, ularni tushmaydi. Hozir yaxshi bo'lyapti yana. Yaxshi bo'lyapti ham bittamiz. Lekin bu joyni videoda ham tashlaganman. Ham olishga noqulay joyda. Kichkina baliqchi ham suvga kirib ketib qoladi. Kichkina ushlab qo'yib oldim. Baliq chiqishi boshladi qanaqadir. Yeb ketib qolyapti. Lekin bu joyda ko'p ham mayda baliq chiqmasdi. Hozir bundan nechacha 10 santimetrlikda marinka baliq chiqdi. Ko'pchilik bizni yangi kuzatayotganlar yozib qo'yishyapti. Yana qaytib aytib, bekorga baliqni tirik saqlab turmaydi.
Hozir qorayib ketaman. Oldin Instagramda tirik olam degan kanalim bor edi, hozir bloklanib qoldi. Shunga aytdim sizga shu tutgan bag'alarimni qancha tutganimni, qayta o'sha o'rda qorib olganlarimni video qilib tashlab turaman. Endi bu kanalda ham agar yangi mehmonlar yoki kuzatuvchilar bo'lsa, kanaldagi a'zolar shorts video qilib albatta bu kanalga ham tashlab turaman. Shorts videolarim orqali kirib ko'rishingiz mumkin. Qanaqa holatda yemlanishi, hammasini ilojim boricha shorts video qilib tashlab turishga harakat qilaman. Shorts videolarni albatta kuzatib boring. Yana bitta ushladim. Lekin to'g'ri gap elinish jarayonini videoga olaman. Xolasa shu mana to'rtinchi balig'imiz. Chiqarib yemni olganda albatta syomka jarayonini davom ettiramiz. Hurmatli, yaxshi bo'ldi. Lekin oldim, olmadim bilmadim. Birinchi omadda yaxshi quvvatli. Yo'q, olg'anmay qochib bordik. Unga bilan baliqchini sal yaqinroqqa olmasam qiynalyapman, chunki yo'l loyda. O'ta loy joy bor. Yaqinlatib olay. Loyga joy bo'lmadi. Kursiga bir bola kelib, men yemlayotganman, bundaqa istimayni yo'qdi. Chiqib keldim bu joydan kursiga. Mayli, tevaroqni ko'ramiz. Bu joyi xonadon orasiga bir bola kelib, men yemlayman bu joylarni. O'zimiz to'kda tutamiz deyishdi. Men to'kda tutaversin. Omadlarni bersin. Hozir to'g'risiga bahoni orasidan ancha ko'tarilib tevaroqqa chiqib qoldim. Endi bu yerda ham agar yemlayotganlar bo'lmasa, ancha bu yerda yemlayotganlar bo'lmasa kerak. Endi ko'ramiz qani. Mashallah. O'tkazib olmash o'tirgan joyimdan ham lekin ushlaganman, ikkita ushlab oldim.